Barchalarga assalomu alaykum, bolalar, sizlar bilan yana Nagado Gaming kanali. Xo'p, sizlar bilan yana noltaga, umuman noltaga ko'tarishga harakat qilamiz. Bu yerdan hozir promokod degan joyga biza mana shu promokodimizni kirgizamiz. Mana tovuqdan, oddiy bir tovuqdan Narminero UC chiqarishga harakat qilamiz. Sizlar ham shunaqa keys ochmoqchi bo'lsanglar, tekinga mutlaq Telegram kanalimga o'tinglar va shunaqa keyslarni mana obunachilarimga o'xshab yutib olinglar. Ko'ryapsizlar, noltaga ochishadi ular ham. Har kuni promokodlar o'ynaladi. O'shaning uchun, bolalar, sizlarga tavsiya beraman, o'tib olinglar. O'zinglarni omadinglarni sinanglar. Mana konkurslar ham bo'ladi, bolalar. Birinchi komit har xil o'yinlar bo'ladi, bolalar. Shuning uchun o'tib olinglar. А так ссылка sini kommentariyada qoldiraman. Kommentariyada qoldiraman. Nagado Gaming. Xo'p, bizani YouTube kanalimiz ham shu oy ichigacha nasib qilsa 1,5K bo'lishimiz kerak. 1,5K atigi. Sizlarning поддержка nglar bilan sizlarga ishonaman. Xudo xohlasa 1,5K ham bo'lamiz. O'shaning uchun o'tib olinglar, bolalar, obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'sh, bo'lmasam biz noltaga UC chiqarishni boshlaymiz. Bo'lmasam qani qaysi keysdan tovuqdan oluvdik biz? Tovuqdan ketdi. Nima tushadi deb o'ylaysizlar? Nima bu? Nechi? 40. Yaxshi bo'ladi, bolalar. 40 bo'ladi. Bo'ladi. Так, qaysi keysdan ochsak bo'ladi, bolalar? Nima qilaylik? Dangalni aytinglar. Nima qilamiz? Так, keys ochgan bordi, boru. Yo'q, bular bo'lmaydi-da. Yangi PUBGdan ochamiz. А так yangi keyslar omadsiz bo'ladi ko'pincha. Но скидка li keyslar ham omadsiz bo'ladi. Mana shundan 1000 ekan. 500. Ну, mana shundan ochgim bor, чё-то. Чё-то mana shundan ochgim bor. Так, mana shuni ochgim bor, bolalar. 26 ta tanga yetmas ekan. Nima qilamiz? To'playmiz. 26 ta tanga yetmas ekan. 26 ta tangani qaydan to'playmiz, bolalar? Keys ochib ko'taraylikmikan? Нормальный roq keys ham yo'q-da. Yo'q, mana shunga kirib ochaylikmikan, bolalar, 27 ligi. Так. Mana shu 27 ligiga kirib bitta bang etib ochamiz, bolalar. Ko'tarilib ketsa, anu yangi keys omadli va qo'yet. Бля, наоборот tushiryapti-yu bu. Чё-то 30 qoldimi? Давай sapyor o'ynab ko'taramiz, bolalar. Boshqa iloji yo'q. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. А так taktikani bombasi bu ham ishlatib ko'ringlar. А так вообще нормальный taktika mana. Ko'ryapsizlar. Нормальный. Yana mana bu. Xo'sh. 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 Qaysini bossak bo'ladi, bolalar? Maslahat beringlar deb. Xo'sh, xullas biza yana bitta bosishimiz kerak. Qayerdan bo'lsa ham. Так. Tavakkal endi, bolalar. Так, так. Ketdi. Vah, бля. Давай ovuraveramiz a biz. 35 ta. Yo'q, bosaymikan, bolalar, yana? Чё-то o'ylantiryapti. Чё-то o'ylantiryapti. Так, nima qilsam ekan, bolalar? Чё-то не туда bu yog'iga, bolalar. Qiyin-da. Так, hozir bitta bossam, bomba chiqadi по-любому. O'shaning uchun olib qo'yaveraman, nima qilaman, bolalar, o'ynab. 64 ta bo'ldi. Anavi kesga qancha kerak edi? 67 tami? A, 67 ta. 64 ta bo'lsa, uchta kerak. Uchtani biz mana shu oxirgi uchtani to'plash qiyin bo'ladi-da, bolalar, bilasizlarmi? Mana shu uchtani deb yesa полный. Vahoye, уже boshlandi, ko'rdinglarmi, bolalar? Nima dedi? Уже yeyapmiz, bolalar. Xo'p, mana shu taktika ham ish beradi, bolalar, ko'pincha. Ko'pincha mana shuni ham bosinglar. Maslahat beraman sizlarga. Ko'rayotganinglarda skrinshot qilib olinglar так. Ko'p mana shu taktikani ishlatamanmi? Necha u? 25. 25. Nima qilay, bolalar, yana bitta. Voy, бля! Olavermaymanmi? Nimcha ahmoqman. Бля. Olavermaymanmi? Keysdan ochardim, бля. Olsam yaxshi bo'lardi, так. Бля, endi вообще yesam kerak, bolalar. Уже shans yo'q, bolalar. Так. Voy, бля. Urishitga ham qo'yadimi? Что-то shans не туда, bolalar. Voy, бля. Хотя bitta ashtga qo'ymasa, pizza solar. Что-то yedik-ku, bolalar, полный. Voy, бля. Mana shu yerdayam bomba bo'ladimi? Охуеть, bolalar, mana ko'rayotganinglarda yeyishni maksimalniy anaqa darajasi bu. Xo'sh, o'zimizni taktikani qilib ko'ryapmiz degan holatda yedik. Так. Voy, бля. Что-то не туда, bolalar, вообще. Нереальный да, bolalar, вообще. Что-то прикинь-да, бля, deydi. Бля, va, o, e, o, la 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 degan holda yana bosamiz, bolalar. Tilim kelishmayapti. Tilim kelishmayapti, bolalar. Так, chiqarib yo'q qilib tashladim. Давай, bola, 10 talik. Xo'p. Bo'ladimi shu, bolalar? Bo'ldi endi. Bos qiyin, bolalar. 16 ni olaveramizmi? Nima qilamiz? Да, gaz bo'ldi, yetadi 18. Gaz bo'ldi. Endi 2 qo'yib, tinchgina kod qilsa bosaveramiz. Kerakmi? Vahoyet. Bitta keys ochib ko'raylik, bolalar, nima deysizlar? Nima deysizlar shu gapimga? Что-то yediryapti-da, bro. Давай mana shundan ochib ko'ramiz. Nima tushsa. Охуеть. Nimcha omadsizman, bolalar. 13 yerda. Omadsizlikning eng cho'qqisiga yetgan bolaman. Siz zo'rasizlar. Так. Xo'sh, ana. Vahoye. O'rtasida ham bo'ladimi, прикинь? O. Bu yoqda bormikan? Yo'q ekan. Так. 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 14 ta bo'ldi. Yana kerak bizga. Так. Так. Yaxshi. Yaxshi. Уже 25 ta. 25, yaxshi. Overaveramizmi bo'ldi. Yaxshi. Ana 50 ta bo'ldi. Прикинь, 60 taga qaytdik, bolalar, ko'ryapsizlar. Bir omad ketadi, bir omad keladi, bolalar. Ko'rayotganinglardek. Так что omaddan bu. Kutish kerak endi, bolalar, kutish kerak, nima qilamiz? Так. Nechaga yetganda? 5 gachami? Yo 2 da olaveraymi? Так, 5 gacham kutaylik, bo'pti. 5 gacham yo 7 gacham, bolalar. O'syapti-yu. Bo'ldi, bo'ldi, yetadi. 66 bo'lib qoldi. E, прикинь, 66. Hozir bizga 70 kerak. E, 67 kerakmi? Bitta. Да, 67 kerak. Bitta yetmayapti, bolalar, bitta. O'sha yangi keysni ochgim borda что-то. Bugun kelgan, manimcha, u Bulldropga. Bugun keldi. Охуеть, ana. Bittani deb полный chopilib ketamiz, qarab turinglar. Xo'p, охуеть, taktikam qilavermayman tinchgina. Блядь, bittani deb ketadi hozir, bolalar. Bittani deb. Охуеть, yaxshi. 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 Охуеть. Бля, olaversam ham bo'lardi-ya. Voy, бля. E, atiga bitta qoluvdi, keys ochardik. Нафиг kerak edi. Заебал. Заебался. Бля. Нахуй beraman deyapti-yu Bulldrop. Что-то o'xshamayapti-yu, bola, охуеть. Что-то не то, bola, что-то вообще не то вот. Что-то слишком, слишком не то bo'lyapti, bola. Nima qilamiz? Nima? E, qanaqa taktika qilsam ham o'xshamayapti-da, bola. Umuman o'xshamayapti. Уже yapmiz, bola, bo'ldi, omad tugadi deyapti senga. Bermayman endi deyapti Bulldrop. Yetadi deyapti. 60 ga chiqding, yetadi deyapti. Xo'p. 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 Olamizmi, bolalar? Yo'q, bosaylik. 19 kamda. Kamda bor. Voy, yana bo'lsa, yo, olaveraylik. Olamizmi yo bosamiz? Olamiz yo bosamiz? Olamiz yo bosamiz? Olamiz, нафиг olamiz, bolalar, olamiz. 68 bo'pti. Охуеть, yetadi, bolalar, endi. Ochamiz va nihoyat shu keysni. Man kutgan Shelby Mus. Onangni. Voy, бля. E, shuncha harakat qilib, охуеть. 23 talin 20 berdi. E, shuncha, voy, бля. Yig'layveraman, bolalar, hozir. Охуеть. Бля, aytdim o'zi, yangi kelgan keyslar или скидка li keyslar bo'lmaydi dedim. Voy, бля, что-то ochmash kerak edi, бля. Bulldrop, блядь, пидорас ekan Bulldrop. Bulldrop. Но а так нереальный, anaqa qiziq emas, bolalar. UC chiqarsam, sizlarga ham beraveraman. U anaqa emas. UC chiqarib olsam, sizlarga beraman. Manga hozir UC kerak emas или nima desam bo'ladi. Просто kontent uchun-da bu. Ana, yeyamiz, bolalar, endi. А так manga hozir UC kerak emas или tekinga ochyapman. Manga bu ja обидно emas u, lekin обидно bo'ldi-da. Бля, хотя 60 UC chiqarmadim-da, sizlarga berardim. Хотя 60 UC chiqarmadim. Хотя 100 tushib bersa ham chiqazib olardim sizlarga. Бля, endi bermasa kerak. Охуеть. Endi bermasa kerak, bolalar, бля. Endi xuyo beradi. Chunki bu drop ahmoq emas. Охуеть. Ana, bolalar, слив. Что-то yangi keysdan ochmash kerak, bolalar. Tinchgina kodni qisib, eski keyslarni ochaveringlar. Охуеть, ko'rdinglar, bolalar. А так shuni orqasidan UC chiqarib olsam ham, блядь, hammasini sizlarga berardim. Yeganimiz shu bo'lsin. Ana, bola, уже 0.57. 0.57 ga baribir ham chiqazib ololmasa kerak. Bunaqasi kinolarda bo'lsa kerak, bolalar. Nechaga qo'yaylik? Birga qo'yaylik, birda o'zi kami. Birda o'zi bormi? Bir uchga qo'yamiz. Gaz degunimcha. Ana, bolalar, ko'rayotganinglardek, bu keys мусор keys ekan. Qaytib man umuman keys ochmanglar, maslahat berdim, ko'rayotganinglardek. Undan ko'ra shu король, shunaqa 49 oldingi keyslarni ochinglar. Sizlarga tavsiya beradiganlarim mana shu keys, mana 69 lik shu keys bor, нормальный beradi. А так shu keysdan ochinglar, нормальный, o'ta нормальный bu keys. Man o'zim bilaman. Katta katta anaqa chiqarib olganman. 500 mi 69 dan shunaqa chiqarib olganman, bolalar, shu keysdan. А так bu мусор ga umuman yaqinlashmanglar. Sizlar bilan Nagado Gaming bo'ldi. Obuna bo'lib qo'yinglar va like bosib qo'yinglar, bolalar. Hammalarga rahmat, sizlar bilan Nagado Gaming bo'ldi.